2026 yil yilning birinchi kuni mening birinchi reklamam. Xudo xolasa, namanganliklar sizlardan aktiv bo'lib, podeshkani yondirishinglarni so'rab qolaman. Mendan sizlarga $350 3D formatda tayyor bo'lgan proyektimizni sizlarga taqdim etaman. Bu proyektimiz bir etajga tushgan, gayka shaklida tushgan xonadonimiz bo'ladi. Kirishinglar bilan sizlarni shunaqangi uzun darvozxona kutib oladi. E'tibor bermaysizlar bu taraflarga, bu taraflarda bemalol ko'rishinglar mumkin. Proyektimizda mana shu darvozaxona bo'lmagan, bu darvozaxonani ketin qo'shib olingan. Uy egalari o'zlari talab istaklariga binoan mana shunaqa qilib uzun qilib darvozaxona qilingan. Qanaqangi shinam yaxshi holatda tushgan, o'zingizlar bitta baho berishinglar mumkin. O'ng tarafdan tushuntiradigan bo'lsam, mehmonxona sifatida foydalanishar ekan bu yerni. O'zini shunaqangi uzun katta hol qismi, bu tarafimiz esa o'zini hol qismi. Ko'rishinglar mumkin, hol ham ancha katta qilib qilingan proyektda. Bu tarafga keladigan bo'lsak, mana bu xona bolalar uchun yotoqxona sifatida foydalanilar ekan. Bu tarafga keladigan bo'lsa, bu xonalarimiz esa kattalar uchun yotoqxona. O'zini albatta sanuzuli bilan birgalikda. Sanuzulni ham sizlar uchun bitta ko'rsatib o'taman. Ko'rishinglar mumkin. Sanuzulni ham shunaqa katta qilib tashashgan uy egalari. Proyekt asosida bitgan xonadonimiz bu. Bu tarafga keladigan bo'lsa, bu tarafda ham o'zini kattagina отдельно xonasi bor. Bu tarafida oshxona sifatida foydalanishar ekan. Oshxona proyekti jo'nataman, ko'rishinglar mumkin. Proyektni ko'rib o'zinglar bitta baho beraverasizlar. Bu xonadonimizga tushgan общий maydonini egallagan 4 sotikka tushgan xonadonimiz 20 ga 20 metr bo'lgan xonadon. Bu tarafga keladigan bo'lsa, bu orqa tomon o'zlariniki uchun o'rtadan yo'l tashab, oshxona, boshqa nimalarni, o'choq, qozonlarni orqa tomonga qilib chizdirishgan proyektda. Mana bu yerda ham o'zining shunaqangi shinamgina xonasi bor. Keladigan bo'lsa, bu tarafda esa o'zini shunaqangi kattalar uchun yana spalniy sifatida foydalanib olishsa bo'laveradi. O'zini kattagina sanuzuli bilan birgalikda bor. Tayyor qilib qo'yilgan. Bu tarafda esa mehmonlarni kutish zali. Shunaqangi chiroyli. Xudo xolasa akfalarni qo'yib nima qilishgandan keyin uyi yana ham ko'rkam bo'ladi. Uy dahshat bo'lib ochiladi. Kim shunaqangi xonadon qilmoqchi bo'lib, qanaqa proyektda qildirmoqchi bo'lib, bosh qotib turgan bo'lsa, mana shu proyektni ko'rishinglar mumkin. Xudo xolasa asqotadi degan umidamiz. Kimga shunaqa mana shu xonadonni proyekt kerak bo'ladigan bo'lsa, dayrika yoki bo'lmasa kommentariy yozsanglar, sizlarga albatta proyektni tashlab beramiz. Sizlardan faqat bitta iltimos, poddeshka qilib, poddeshkani ayamasanglar bo'ldi. Namanganliklar poddeshkani kuchaytiramiz. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi.